Assalomu alaykum, aziz, hurmatli YouTube muxlislari, bizlarni kuzatuvchi insonlar, aka ukalarimiz, opa singillarimiz. Bugun, xudo xohlasa, biza Xorazm viloyati Hazorasp bozoriga keldik. Bugun nimani ko'rsatasan desangizlar, kartoshka, piyoz va meva mezlar narxlarini bir yondan ko'rsatib o'taman. Bugungi sanamiz 10 yanvar, haftani 6 kun, 2026 yil. Xudo xohlasa, kurslar ham aytib o'tamiz. 100 yevromiz, 100 yevromiz 1 380 000 so'm bo'libdi. 100 dollarimiz 1 210 000 so'm, rublimiz, 1000 rublimiz 147 000 so'm bo'libdi ekan bugungi kunda. Xudo xohlasa, obunachilar bir dona layklar bosib qo'yasizlar va kanalimizga obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'yishlaringizni so'rab qolamiz. Bir yondan ko'rib, xudo xohlasa, kommentariyada o'z fikrlaringizni ham bildirib o'tinglar. Nedan so'm arzon? Biza Xorazm viloyati Hazorasp, Qozoq bozor desak, ko'p insonlar Qozoq bozor desak biladi. Asa bir dona mavzusini layk qilsanglar. Asa obunachilar, xudo xohlasa, bir yondan narxlar bilan tanishtirishni boshlaymiz. Kartoshka, piyoz, sabzi, keyin meva bozor o'tib, meva narxlarini. Shu videomizni, iltimos, iloji bo'lsa oxiridan ko'rib chiqinglar va bittadan layk bosib va kommentariyada o'z fikrlaringizni bildirib o'tib ketsangizlar, biz xursand bo'lamiz. Muqaddas opa, assalomu alaykum. Narxlarni bilib ketsak bo'ladimi ekan? Assalomu alaykum, opa. Siz narxlarni bir tez tez aytib bering. Narxlar 6000 so'm bo'ldi. Kartoshka 6000, qizil piyoz ne? Qizil piyoz 2000. 2000 so'm, oq piyoz 4000 so'm. Xaltaga 3,5. Xalta 3,5 ming so'm, ey? 1000,5 so'm. Bo'ldi, yaxshi. Savdangiz bilan salomat bo'ling. Ishlaringga. Yaxshi, rahmat. Xudo xohlasa, ko'rsatib o'tdik. Astag'ina bir endi sabzini ham narxini hammada bir xil baho. Assalomu alaykum. Sabzi necha so'm ekan? 4 kilosi 10 ming. 4 kilosi 10 ming so'm ekan. Shalg'amlar ne? 3 kilosi 10 ming so'm. Turp ne? Turpam 3 kilosi 4 kilo turp. 3 kilosi 10 ming so'mdan. Savdangiz bilan salomat bo'ling. Xudo xohlasa, ana qisqa donishtirdik. Endi bu yoqni Mashaffa, assalomu alaykum. Alaykum assalom. Qani, bir ozon bilan duo qiling, bir ishimiz rivojini olsin, qani duo qiling. Ya keng qo'llikni chiqarib turaman. Aka, duo bering, bering, duo bering azam. Ayting. Kasbingga baraka topqo'ysan. Ilohim amin, aytganingizga sog' salomat bo'ling. Charchamang, buvajonim. Xudo xohlasa, biza boshladik. Narxlarni bir yondan ko'rsataveramiz. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Ha. Narx necha so'm? Arzonmi, qimmatmi? Kommentariyada o'zingiz yozib o'tasizlar fikrlaringizni. Karam cholib turibdi ekan, assalomu alaykum. 5,5 ming so'm. Yine. Ishlatib tanishtiramiz. Videoni oxiridan ko'rsangizlar, xudo xohlasa, biz xursand bo'lamiz. Ham bir dona layklar bosib ketsangizlar, yine. Shu yerda mazza nonlar ham yopib turibdi ekanlar, yine. Nonni bahosini tanishtirmadim deyaptilar. Assalomu alaykum. Non narxlarini aytib o'taylik. 12 ming so'mdan. Piyozli non, patir, ha? Hammasidan bor. Xudo xohlasa, adresimiz shu yerda, Kartoshka bozorda o'tib kelsangizlar, shu yerda yine dushda o'tiribdilar. Savdangiz bilan salomat bo'linglar. Esa biza bir yondan narxlarni ko'rsatib boraveramiz. Tuxum necha so'm ekan? 38 ming so'm, 40 42 ming ekan bormi? Yo'q, 40 mingligi bor, keyin 35, 33. 33, 31, 38, 35 deydilar. Bunda bedana tuxum ney? 450 so'mdan. Savdangiz bilan salomat bo'ling. Giding, xudo xohlasa. Narxlari bir yondan meva meviz. Hazorasp dehqon bozor savdo yarmarkasi ham boshida оптом tarqatadilar bu yerda. Bemalol kelaverasizlar. Tuxumlar necha bo'ldi ekan? 40 ming so'mdan, ey? Yine 40 ming so'm. Ishida оптом yarmarka. Bu kelaverasizlar shu yerga, xudo xohlasa. Оптом tarqatilaman, assalomu alaykum. Hamma o'zi оптом beriladi, hang. Yine esa narxlar bir yon aytamizmi esa? Qani, оптом kiloga necha ko'p turibdi? Qulupnaylar yine. Qulupnay necha so'm? Оптом bahasi aytaveramiz, eng? Оптом bahasi aytamiz. Necha so'm? 120 ming so'm. Qulupnay. Arzonlabdi-ku. Yine tushibdi. Banan necha so'm? Banan 580 ming. 580 ming so'm. Kivi? Kivi 25 ming so'm. Bular 580 ming so'mdan, yaxshi obunachilar, to'g'ri tushunasizlar. Kiloga o'zingiz kilosi necha kilo bor buni? Kilosida Ne yashqinda? 25 24 kilo. 25-24 kilo chiqadi. Kivi ne? Kivi 25 ming so'm yash. Yashqa 25 ming so'm. Mandarinlar ne? Mandarinlar 140 ming so'm yashki. Akla yaproqlar 140 ming so'm. Kilosi 23 ming so'mdan tushadi. 23 dan tushadi, kilosi. 23 ming so'mdan tushadi. Almalar necha so'mdan bular? Almas, almalama. Ha, qizil almas. Bularni 27 berdik, Moldaviya oldu. Moldaviya. Ila mandarin aytdim, yashka 18 ming so'mdan berdik biz. Buni 18 dan berib turibdi yashqa, kilosi yine. Ko'raverasizlar yine har xil narsalar. Limoncha bo'ldi, limon arzonladimi? Yo'q. 40 ming so'm. Ber limon arzonlamadi. Telefon nomeri aytasizmi? 50'dan 503 40 20. Bo'ldi, bemalol aloqa qilasizlar, xudo xohlasa. Do'konchi, Ha. to'ychi, Ha, do'konchi, yaxshi kunlaringizda xizmatdalar, xudo xohlasa. Savdo bilan salomat bo'ling. Qovun narxlarini ham ko'rsatamiz. Qovun ham hozir so'rab o'tamiz. Qovun necha arzonladimi? Assalomu alaykum. Necha? Narxini ayting qovunni. Arzoni bu yani 5, bu yani 7. 7 ming so'm, 7 ming so'm. Bo'ldi, yurib turgan bahosi 7 ming so'm. Qovoqlar necha oldi ekan, assalomu alaykum? 6 ming so'mdan yine. 6 ming so'm deydilar. Yine bir yandan. Hemen adamdan so'rab chiqqan kerakmidi? Bir yandan so'rayverishda. Pomidor kimdan, sizdanmi? Necha so'm? Pomidor 16 ming so'm. 16 ming so'm. Arzon narxlarda 16 ming so'mdan yine ko'raverasizlar. Hurmat cho'lda ekan, assalomu alaykum. Hurmat. 12. 12 ming so'm. Azolatinglar bo'ldi bu, endi yangi yil o'tib ketdi-ku. Yoshga 10 beramiz. Yoshga 10 beramiz deydilar. Yaxshi, savdongiz bo'lsin. Yangi yil o'tib ketdi-ku, endi arzon qo'yaveringlar. Bodring chatdi, arzonladimi? Necha so'm? 35 ming so'm. Yine yodg'orlar tushibdi. Pomidorlarning? 20 so'm, 18. 20, 18 metraq, 18 eng. Savdongiz bo'lsin, salomat bo'linglar. Xudo xolasa. Ko'raverasizlar. Ko'rsatganimiz bilan qisqa narxlar ko'rsatib o'taveramiz. Ko'p ko'rsatgan bilan foyda yo'q. Shuning uchun Erklar chizim ekan somili. Erklar xil 20. Yine bu nem peyvendimeng bu? Hava. Necha so'm? 55 dan. 55 dan ming. Hava yaxshisi. Yaxshisang. Bir de 25liklar ham. Bular 25 dan bisanlar axang ya. 15 dan. Bularda qurt tushgan emas axang hech qachon. Bir donam qurt chiqmaydi. Bir dona qurt chiqmaydi. Yine bularni ukoli o'xshdi bular. Hava. Bu Uzun 20 dan ming ular ular. Bu yaxshisi 20 dan. Yaxshisi 20 dan. Bu meydanoqlari 15 dan. 15 ming so'm deydilar. Yaxshi savdongiz bilan salomat bo'ling. Kerem optim getdi bu esa xudo xolasa. Qancha bo'ldi Kerem? Optim necha berdingiz buni? 3,5 berdingizmi? 3,5 ming so'm deydilar. Bundan ham açık kopma, bundan ham açık. Optim getdi esa bu. Gider bu bundan. Qaqqadir ketding yere olsam, ey? Yenadir ketdi. Yenadir yine. Qani enar aytinglar, qani enar cho'ldan assalomu alaykum. Gider 9 ming so'm, 12 ming so'm, Xoltaga. ha, 17 ming so'm kilo, 15 ming so'm xalta. Yine nerkada bu enar? Surxondaryo. Yine ko'raverasizlar. Yaxshi odamlar salomat bo'linglar. Xudo xolasa. Hozir go'shtlar ham ko'rsatib o'tamiz bir qator. Qana uzumlar chatdi, uzumlar chatdi, uzumlar. Necha bo'ldi uzum? 30 ming so'm, eng? Pomidorning? 14 ming so'm maydaroq ekan, bitta odam 14 ming so'm deydilar. Uzamiz uzum necha bo'lib turibdi? 10 ming so'm, eng? 10 ming so'm. Yaxshi savdongiz bo'lsin. Limon 40 ming so'm. Xullas kalom, do'g'li har xil vajlar bor ening. Oh, uzumlarga qarang bu. Bahordan topib bermaysiz mana bu narsalar yozda. Endi ular cho'p turibdi ekan somili? 20 mingdan ming? 20 ming so'm deydi. Mana qarang, avval xurmolar arzonlik edi, yangi yil o'tgandan keyin arzonlamadi, turibdi, nima bo'lib turibdi? Yo'q axir bu. Yo'q bundan, ey. Yine shikolatli xiylagan. Necha beribsiz buni? 10 ming metr. 10 mingdan beribsiz, hali yaxshi olgan arzon ekan. Almalarning? Alman 12 ming. 12 ming so'mdan deyilgan. Yaxshi savdongiz bilan salomat bo'ling. Narxlar ozgina bo'lsam arzonlab borsa foyda bo'ladi dedi. Xalq bemalol xarid qilsa, arzon narxlarda baribir xursand bo'ladi dedilar. Yine. Narxlar bir xil, hammada bir xil, shuning uchun alashtirma etmaysizlar. Bir yondan ko'rsatib o'tirib bo'lmaydi. Hozir shu yerda shuni ko'rsatib o'tamiz shu yerda. Assalomu alaykum. Bu burchlar narxlarini aytib beraylik. Narxi qizili bilan go'kini 40 ming so'm. 40 ming so'm. Sariq 60 ming so'm. Sori 60 ming so'm. Ya bu brokoli Brokoli 20 ming so'm. 20 ming so'm. Navosi donasimi? Kilosi. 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 Aa, bu karamlar necha so'mmi? Azizbek keram 25 ming. Azizbek deb aytilaman. 25 ming. 25 ming. Pekin keram 5 ming so'm kilosi. 5 ming so'm kilosi, ha? Baqlajon. Baqlajon 25 ming so'm. Limonni necha tozaladimi? Limon arzonladi 40 ga tashadi, 45 bo'lib turadi. 40 ga tashladimi? 40 ga tashadi. 40 deydilar. Yani ko'raverasizlar. Ajoyib limonlar yana. Yana. Mevsim limon, meydan limon. O'tlarni narxini ham ayting bularni. Ko'katlar. 4 ming so'm, eng pastkes, xohlab olib ketaveradi yine. To'ychilar optim bo'lsa arzonroq ham deyiladi. Yinesi. Arzonroq 3,5 chiqib beradi. Bo'ladi. Savdongiz bilan salomat bo'linglar. Va xolos esa obunachilar biza bir yondan ko'rsatib chiqdik deb umiddamiz. Bir dona like bosib qo'yasizlar endi xudo xolasa. Agar shu arzimas mehnatimizni qadrlasangizlar iltimos sizlardan bir dona like'larni bosib beringlar iltimos sizlardan. Shuni bilan videolarimizni yakunlaymiz. Sog' salomat bo'lasizlar.